Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech. Hurmatli blogerlar, agar aytib qo'yay, любой blogeringni ushlasam, onangni omiga tiqaman hammangni. Kommentariya, negativ kommentariya yozganingni ham onangni omiga tiqaman hammangni. Onasi fohishalar, onasi gandonlar. Eshityapsanlarmi gap? Men Moskvadaman. 8926 929 81 47 nomerim. Sikaman любойingni. Onangni omiga tiqaman любой blogeringni. Tushundilaringmi? Gandon o'zingga sikayla biladi. Negativ yozganingda ko'ttingga sikib o'ynayman aytib qo'yay. Onangni omiga tiqib, tikkalay tiqib yuboraman. Любойingda. Men gapimga javob. Moskvada любойingni sikib, omingga onasi, onalaringni omlarini tiqib yuboraman. Menga negativ yozganlarni, videolarimga negativ yozgan odamni onasini omiga tikkalay tiqaman. Mani topib duxing yetsa, любойing mani topda onangni so'rab olgin. Tushundilaringmi? Sikib o'ynayman любойingni aytib qo'yay. Sen blogering bo'lsa ham, любой blogeringni omasini omlarga tiqib yuboraman. Yoz naxoy billat. Gandon hammang. Odamlarning muammosini o'zlaringcha maqtanasanlar chiqib olib. Bunday qildim, unday qildim, musofirga yordam qildim deb. Quttovda ham qila olmaysanlar, blogerlar. Tushundilaringmi? O'zingga sikib o'ynayman любой blogeringni. Gandonlar biladi. Dalbayoblar. Yoz nomerimda naxoy biladi. Gandon biladi. 8926 929 81 47 nomerim. Sikib o'ynayman любой telefon qil. Onangni omiga tiqaman. Любой blogeringda ham, любойingda ham. Qo'rqadigan joyim yo'q mani. Mani yo'qotadigan hech narsam yo'q Moskvada. Meni oilam ham yo'q. Qo'rqadigan joyim yo'q. Sikkanda bahor menga qo'pol qilib aytganda. Gandonlar. Короче, kutaman ответ. Любойingdan, blogerlaringdan. Любой blogeringdan kutaman ответ. Qani? Nima qilar ekansanlar endi? Qo'limga tushsangiz, unday qilaman, bunday qilaman. Bilgan bo'qingni ye. Sikib o'ynayman любойingda. O'zingga sikay gandonlar bilan. Onangda onang fohishalar bilan, onasi fohishalar.